Farzand eng oliy ne'mat. Kimdir tirnoqqa zor, kimdir esa undan bezor deganlaridek, oramizda befarzandlikdan aziyat chekayotgan oilalar ham yo'q emas. Agar siz ham ana shunday oilalar qatorida bo'lsangiz, noumid bo'lishga shoshilmang. Zero, zamonaviy tibbiyotda ilojsiz narsaning o'zi yo'q. Bugun biz tabiiy va sun'iy urug'lantirish orqali farzandli bo'lishning siz bilmagan sir-asrorlardan boxabar bo'lish maqsadida oliy toifali ginekolog va reproduktolog shifokor Muhayyo Maqsudova bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Shaxsan o'zingiz necha yildan buyon eko qilish bilan shug'ullanasiz va tajribangizda qancha, ya'ni necha foiz muvaffaqiyatga erishdingiz? 2009-yildan beri eko amaliyoti bilan shug'ullanaman. Aynan Sankt-Peterburgda o'tdi ilmiy tekshirish akusherstva ginekologiya institutida aspiranturam, ya'ni ilmiy yo'nalishim shu bo'yicha boshlangan. Aynan eko muolajasi to'g'risida. Shu 2009-yildan beri boshlagan bo'lsam, 2021-yil necha yil bo'ladi? 12 yil bo'ladimi? 12 yildan beri shu eko amaliyoti bilan shug'ullanamiz. Albatta, boshida bizda demak отделение yo'q edi, ya'ni O'zbekistonda qonun yo'q edi va ekoni qisman amaliyotini o'zimizda qilardik. O'zbekistonda embriologik qismini chet elda qilardik. Bu Rossiyada, Qozog'istonda, Turkiyada. Bugungi kunda alhamdulillah butun amaliyotini o'zimizda bajarishga imkoniyatlarimiz bor. Va erishgan muvaffaqiyatli natijalaringiz? Birinchi eko demak muolajasi bilan tug'ilgan bizning bemorimizning o'g'illari hozir 9 yoshda. Hozir 9 yoshda, juda ham aqlli bola, futbolga qatnashadi, futbolist. Albatta, bu yillar davomida juda ko'p farzandlar tug'ildi bemorlarimizda. Statistika yuritmaganmiz, chunki o'zimizni отделение bo'lmagani uchun. Albatta, endi o'zimizni отделение bo'lgandan keyin keyinchalik statistika yuritamiz. Juda ham ko'p farzandlar shu yillar davomida tug'ildi. Va mana shu farzandlar hozir aytib o'tyapsiz, juda ham aqlli deyapsiz. Ko'pchilik aytadi, boshqa tabiiy yo'l bilan dunyoga kelgan farzandlarga qaraganda juda ham aqlli jihatdan ham yuqoriroq bo'ladi deyishadi. Boshqa bir kishilar esa qaytanga aqlan sal nosog'lomroq bo'ladi yoki keyinchalik aynan ular ham bepusht bo'lishlari mumkin degan taxminlar ham yo'q emas. Bunga qanday qaraysiz? Albatta, bunaqa ko'p bunaqa savollarni qabulda ham bemorlarimiz beradi. Agarda ota-ona, ya'ni bemorlarimiz ota-onasi sog'lom bo'ladigan bo'lsa, bu genetik sog'lom, naslida nasli kasalliklar bo'lmaydigan bo'lsa, albatta ulardan sog'lom farzand tug'iladi. Eko amaliyoti bilan genetik muammo yoki qanaqadir genetik nosog'lomlik foizi oshmaydi. Lekin agarda bu oilada, masalan, ayolning oilasida, lekin erkakning oilasida genetik muammo bo'ladigan bo'lsa yoki erkakning o'zidan misol, yoki ayolning o'zida genetik muammo bo'ladigan bo'lsa, farzandiga o'tish ehtimoli bo'ladi, albatta. Bu eko yo'l bilan homilador bo'ldimi, o'zi homilador bo'ldimi, buni deyarli ahamiyati yo'q. Bu farzanda ehtimol, ya'ni risk deymiz, ehtimol kasallik, qanaqadir kasallikka ehtimol bo'lish ehtimoli bor. Aqliy tomondan, masalan, nimaga bu farzandlar aqlliroq yoki razvitiyroq, ya'ni rivojlanganroq bo'lishi, albatta bu ota-ona bu farzandga ko'proq e'tibor berishidan bo'ladi birinchi o'rinda. Chunki ham psixologik, ham moliyaviy tomondan katta bir, nima deydi, mashaqqatliklardan o'tib erishgan bo'ladi. Shuning uchun bu farzandlar tug'ilgandan ularga e'tibor katta bo'lgani uchun balkim bular aqlliroq, rivojlanganroq bo'lish ehtimoli bor. Lekin nosog'lom deyish noto'g'ri. Chunki ekoda genetik hech qanaqa qo'shilish bo'lmaydi. U farzandning genetikasiga hech qanaqa aralasha olmaymiz. Agar onani sog'lom hujayrasi, genetik sog'lom hujayrasi, otani sog'lom genetik hujayrasi bo'ladigan bo'lsa, albatta sog'lom farzand tug'iladi. Mana hozir farzandlarni aytyapmiz. Endi onalardachi, ularda eko amaliyotini boshdan kechirgandan keyin jigar bilan bog'liq yoki boshqa organlar bilan bog'liq muammolar kelib chiqadimi? Ayrimlar hattoki eko qildirgandan keyin ko'krak bez saratoni yoki bachadon saratonlari rivojlanib ketishi haqida ham aytishadi. Albatta, har bitta organizm individual hisoblanadi. Shuning uchun eko jarayonidan oldin biz tekshiruvlarni o'tkazamiz har bitta ayolga. Endi ayol chunki ko'proq o'sha gormonal stress holatiga kiradi, chunki ko'p gormonlar ishlatiladi.
ko'p hujayra olish maqsadida. Demak, birinchi o'rinda ko'kragini tekshiramiz, mammolog konsultatsiyasini o'tkazamiz, bachadon bo'ynini tekshiramiz, pap test, kolposkopiya qilamiz. Ehtimol shu ayolda qanaqadir risk bo'ladigan bo'lsa, masalan, oilasida qanaqadir saraton kuzatilgan bo'lsa, bu ayolga ko'proq e'tibor berishga harakat qilamiz. Yoki misol, bu ayolda ko'krakda hozirning o'zida muammo bor-da, fibrozna kistozna mastopatiya deydi, yoki tuxumdonda endometrioz bo'ladigan bo'lsa, misol, bu ayollarga ko'proq e'tibor berishni harakat qilamiz. Eko saratonni oshiradi degan tushunchaga qo'shilaman deyolmayman, chunki ayolda agar moyillik bo'ladigan bo'lsa saraton jarayonlariga, u ekosiz ham afsuski rivojlanadi. Shuning uchun harakat qilamiz ekodan oldin shularni hammasini bartaraf etishga. Eko yo'li bilan homilador bo'lgan ayollar va tabiiy yo'l bilan homilador bo'lgan ayollarda homiladorlikning kechishida qanday farqlar kuzatiladi? Eko homiladorlik oddiy homiladorlikdan umuman farq qilmaydi. Umuman. Eko jarayonida ishlatiladigan dori vositalarimiz birinchi 4-5 haftada to'xtatiladi. O'sha homiladorlikning 4-5-6 holatiga qarab. Keyinchalik homiladorlik xuddi oddiy homiladorlikdagi kechadi. Hech kim hech qanaqa bilolmaydi. Ekodan homilador bo'ldimi, oddiy homilador bo'ldimi, hattoki tug'ruq jarayoni ham. Masalan, bir vaqt bizda shunaqa bir tendensiya deydi-ku, bir yo'nalish bor ediki, ekodan homilador bo'lgan, demak, hammaga kesarva qilish kerak. Hozirgi bundan ham shifokorlarimiz xudoga shukr ketdi. Ya'ni ekodan homilador bo'ldimi, o'zi homilador bo'ldimi, faqatgina holatga qarab baholanadi va tug'ruq jarayoni ham tug'ruq jarayoni paytida baholanib, yoki kesarcha kesish, yoki o'zi tug'ish yo'li bilan, o'zi tabiiy holatda tug'ish yo'li bilan tug'adi. Homiladorlik kechishi ham xuddi oddiy homiladorlikdagi nazorat qilinadi. Eko amaliyotini necha marta kechom bajarish mumkin? Bizani qonunda umuman dunyoviy, masalan, butun dunyo sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan berilgan demak, buyurtmalar to'g'risida ekoni chegaralangan soni yo'q. Ya'ni masalan, bitta ayolga 4 marta eko qilish yoki 6 marta eko qilish degan chegaralangan holat yo'q. Ya'ni bu ayolning sog'lig'i keyingi eko protokolga tayyor bo'lsa, demak, qilish ehtimoli bor. Demak, farzandli bo'lgunga qadar qilish ehtimoli bor. Hatto mana bir patsientimni bilardim. Sankt-Peterburgda o'sha o'rganib o'qib yurganimizda 17 marta eko protokol qilganlar. Demak, bir marta eko qildirdi degan bu farzandli bo'ladi degani emas. Afsuski, yo'q. Bo'ladi. Bir martadan ham homilador bo'lib tuqqan bemorlarimiz bor. Afsuski, 2 marta, 3 marta qilib ham homilador bo'lmagan bemorlarimiz ham bor. Lekin bugungi kunda, masalan, endi boshlanganida eko o'sha birinchi tug'ilgan ayol Luiza Braunda 85-yil adashmasam tug'ilgan. U payt eko ehtimoli, homilador bo'lish ehtimoli juda ham past edi. Mana shu 2009-yilda ham boshlaganimda eko jarayonida homilador bo'lish ehtimoli juda ham past edi. Taxminan 30% la berilardi. Bugungi kunda ancha balandroq. Masalan, biz ko'radigan bo'lsak, erkak yosh, ayol yosh, hujayralar sog'lom, organizmi sog'lom bo'ladigan bo'lsa, masalan, faqatgina bachadon nayi muammosi bor misolda, uning farzandlari ham bor. Unda ehtimol 60-70%gacha, 80%gacha homilador bo'lish ehtimoli bor deymiz. Ya'ni bugungi kunda o'sha embrionlarimizni o'stiradigan sreda deymiz, ya'ni muhit, suyuqlik, embrionlar o'stiradigan suyuqlikni sifati, darajasi oshdi. Bizga ayolni stimulyatsiya qiladigan dorilarimiz, protokollarimiz o'zgardi. Erkaklarni tekshiruvimiz, ularni defitsitlar, vitamin defitsitlar, yetishmovchiligi, vaznini kamaytirishi, sog'lomlashtirish protokollarimiz o'zgardi. Shuning uchun bugungi kunda ancha ehtimol balandroq homilador bo'lishga. Eko amaliyotining zararli tomonlari o'zi nimada? Umuman olganda. Eko amaliyotining ayolga bo'lgan zararli tomoni bu ayolning organizmiga qo'shimcha gormonal vositalar bilan ta'sir qilish. Ikkinchisi tuxumdonni punktsiya qilish. Ba'zi bir ayollarimiz qo'rqadiki, men tuxumdondan masalan hujayra oladigan bo'lsangiz, men tuxumdonda zaxiram qoladimi? Ha, qoladi. Unda ziyon yetmaydi. Unda ziyon yetmaydi, zaxira qoladi va erkakka deyarli ziyoni yo'q hech qanaqa.
Эко амалиёти билан даволаниш қанча муддат талаб қилади ва мана шу вақт мобайнида иш фаолияти билан ҳам шуғулланиш мумкинми? Албатта. Эко амалиёти амбулатор шароитда бажарилади. Аёлни ўрташа оладиган бўлсак, аёлни ҳайзнинг 2-чи кунидан даволаш бошланади. Аёл ҳар 3-4 кунда ультратовуш текширишга келиб туради. Ҳайзни тахминан 14-15 кунларда пунктсия бажарилади. Ўша куни аёл иштан, нима деди, Суруксат сурап, бош бўладиган куни бўлиши керак, чунки ўша куни наркоз бериб, ҳужайра оленгандан кейин 2 соатдан кейин ўша ўйга кетади. Деярли больница шароитида, шифохона шароитида ётиб қолиш керак эмас, келиб-кетиб бажарилган жараён амбулатор шароитида бажарилади. Bilamizki, eko amaliyotiga qadar bir qancha tahlillar topshiriladi va mana shu jarayon qancha vaqt va mablag' talab qiladi. Эко амалиётигача, боя айтып ўтганимдек, эркакнинг аёлнинг организми текширилади. Рўйхат бор, рўйхат демак анализлар топширилади. Маблағ томондан аниқ айтишим ҳозир қийин, эҳтимол тахминан 2 миллиончи кетиши мумкин. Анализларни 2 миллион атрофида анализларни ўзига кетади. Ва бу қанча вақт талаб қилади тайёргарлик? Агарда аёлда ё эркакда гормонал ўзгариш бўладиган бўлса, албатта бу экогача вақт талаб қилади. 1 ой бўлиши мумкин, 2 ой, 3 ой бўлиши мумкин. Ўзгаришга қараб аёл эркакнинг организми соғлом бўладиган бўлса, унда кейинги ҳайз ойдан нима эко протоколга кириши мумкин. Ўзи эко нархлари Ўзбекистонда қанча? Бугунги кунда ўрташа 23 миллион атрофида эко протоколлари, уни ичига эко, икси ва эмбрион қўйиш киради ва стимуляция киради. Яъни битта бутун эко протокол мана шу 23 миллион атрофида бўлади. Қайсидир клиникада кўпроқ, қайсидирда камроқ ва демак дорларга тахминан 10 миллион сом дорларга кетади. Энди бу ўзимиздаги нарх, хориджда бу нархлар қанча? Бизнингидан арзонроқми? Демак, хориджни оладиган бўлсак, ҳар битта давлатда ўзининг нархлари бор ва албатта ҳар битта давлатда ҳар хил клиника ҳам бор. Арзонроқ, қимматроқ ва демак, ўрташа оладиган бўлсак, масалан, Турцияда 3200 доллар дейди, битта протокол, уни ичига ўша демак, дорилари, эко протокол деярли биздаки бўлади. Бизда масалан, ўша 32 Бизда 23 миллион дедим, плюс 10 миллион 33 миллионда. Тахминан 3200 доллар атрофида бизда ҳам шу ўрташа шу нарх бўлади. Қозоқистонда ҳам ҳар хил протоколлар, нархи, клиникалар ўрташа тахминан шу нархга айланади. Эко қилдириш ҳақида оз айтамиз. Қандай ҳолатларда умуман аёлни қандай саломатлиги билан қанақа муаммолар бўлганда эко қилдириш мумкин эмас? Демак, аёлни юрагида хасталиклар бўладиган бўлса, яъни бу мисол врождённый пороки деймиз, яъни туғма нуқс туғма юрак нуқсонлари бўладиган бўлса, ёки жигарда, ўпкада, демак, буйракда, умуман организмида ҳомиладорликка қарши кўрсатма бўладиган ҳолатлар, бу туғма нуқсонлар, қон айланиш системасида, демак, буйрак системасида муаммо бўладиган бўлса, албатта ҳомилador бўлиш мумкин эмас ва яна битта кўрсатма, қарши кўрсатма бу саратон. Биламизки, эко энг сонги чора. Унга қадар табиий равишда ҳомилador бўлиш учун қандай тавсиялар берасиз ва ўзингиз ҳам сиз она бўласиз марказда бундай амалиёт билан ҳам шуғулланасиз, тўғрими? Албатта. Сиз она бўласиз, мана шу ижтимоий тармоқдаги страницаларимизни, вароқларимизни очганимизда, Telegram каналимизни, Instagram каналимизни айнан қизларимизга умуман демак, ҳомилador бўлмоқчи қизлар ва оилалар учун ачганмиз ва унда маслиҳатларимизни бериб борамиз. Нима деймиз? Биринчи ўринда тўғри овқатланинг, яъни имкон қадар ширинлик, газли ичимликлар, имкон қадар хамир, ун таркибида бўлган маҳсулотлар камроқ истеъмол қилишни. Икинчи ўрин Худога шукр, бозорларимиз жуда ҳам бир бой. Сабзавотларга, кўкатларга, демак, ўшалардан кўпроқ истеъмол қилишни. Ундан ташқари жисмоний актив бўлишни маслиҳат берамиз. Ҳар куни 10 минг қадам юришни, нафақат аёллар, балки эркакларга ҳам маслиҳат берамиз ва ўз вақтида ухлашга ётишни маслиҳат берамиз. Унда ётиб, умргача ухлаб қолиб, чунки шунда бизнинг гормонал система балансда бўлади.
ertasiga uyg'onganingizda erkaklarda nimaki urug' foizi yaxshi bo'ladi, ayollarda tuxum hujayra yaxshi yetilib keladi. Chunki bugungi kunda mana bu современный zamonaviy yo'nalishlarga qarab biz gadjetlarda o'tiramiz, soat 1, 2 gacha o'tirishimiz mumkin. Kam harakatlikda biz hammamiz va tez-tez perekus qilib, mana kun davomida kam-kam tez-tez yeb yurib, shirin gazli ichimliklar ichib, ko'chadan misol fast-food deymiz, fast-food iste'mol qilib, afsuski organizmimizga ziyon yetkazamiz. Organizmda ziyon yetkanda birinchi o'rinda bu nozik hujayralar ayolning tuxum hujayrasi, erkakning urug' hujayrasi. Shuning uchun ayol va erkakka shunaqa maslahatlar beramiz. To'g'ri ovqatlanish, vaqtida uxlash va 10,000 qadam har kun yurish. Undan tashqari, masalan, yigitlarimiz ishlashi mumkin qanaqadir ziyonli ishlab chiqarishdi. Yoki ziyonli deganda nimani nazar tutamiz? Masalan, lak, kraska, kimyoviy moddalar, og'ir metallar bilan ishlashi mumkin. Albatta, o'sha joyda ishlaganda butun zaštitni kostyumlar, yoki himoyaviy kostyumlar, himoyaviy niqoblar, perchatkalarda qo'lqoplar ishlatishni albatta maslahat beramiz, chunki organizm o'sha bilan zaharlanmasligi uchun. Va shu aynan guruhimizni faoliyatini boshlaganimizdan beri, maslahatlarni olib borgandan beri ko'p qizlar homilador bo'ldi, hattoki bizni qabulimizga kelmasdan ham. Mana sizning qabulingizga befarzandlik oqibatida murojaat qiluvchi ayollar orasida ko'proq aynan mana shu befarzandlikka, bepushtlikka sabab bo'luvchi qanday omillar sabab kelishadi? Nimalar sabab bo'lmoqda? Endi bizani mana shu guruhimiz aynan to'g'ri ovqatlanish mashq bilan yo'naltirilgan bo'lgani uchun ko'proq albatta polikistoz tuxumidan bilan murojaat qilishadi. Bizaga bu qizlar bilan ishlash oson, chunki guruhimizdagi natijalarni ko'rib, ular motivatsiya olib, yurib, to'g'ri ovqatlanib, tez natijaga erishadi, alhamdulillah. Но undan tashqari, albatta, bachadonnayi bo'yi aytib o'tgandek, bachadonnayida muammosi bor. Urug' foizi pasayadigan erkaklar bilan muammosi bilan kelishadi, ularni albatta boshqa yo'nalishda yo'naltiramiz, ya'ni balkim eko bilan shug'ullanishimiz mumkin, bachadon ichi inseminatsiyasi qilishimiz mumkin. Но aynan bugungi kunda ko'p gormonal o'zgarish bilan murojaat qilishadi. Rahmat kattakon xoyapa. Mana shunday savobli ishingizda, mana shunday faoliyatingizda ulkan zafarlar tilaymiz. Ya'ni siz yordamingizda farzandli bo'luvchi oilalar safi yanada kengayaversin. Inshaalloh, aytganingiz kelsa, rahmat kattakon. Albatta, men bir o'zim ishlamayman. Bu guruhimizda, klinikamizda albatta biz komanda deymiz. Hammamiz siz ona bo'lasiz komandasi. Bizning komandamizda reproduktologlar, diyetolog, demak, embriologlar, laborantlarimiz va sport врачи faoliyat yuritadi. Bitta reproduktolog ko'p narsaga erisha olmaydi. A komanda bo'lganda har tomondan albatta endokrinolog ham bor. Komanda bo'lganda yaxshiroq natijalarga erishamiz. Rahmat kelganingiz uchun. Qadrli kuzatuvchilarimiz, agar sizga ham bugungi ma'lumotlarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va o'z fikr va mulohazalaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang. Barcha oilalarga farzandli bo'lish baxti nasib etsin deymiz. O'zingizni ehtiyot qiling.